Salom, birodarlarim. С вами, как всегда, Yomg'irboy, to'xtanglar, personajimni qolay. С вами, как всегда, Aslanboy. Что там, birodarlarim, yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Sochim shishib ketdi, ёбана в рот. Короче, ko'rib turganlaringdan hozir mani 9977 UC'm bor. Bu UC'ni hammasiga hozir bu tarafida bo'ldi, bu taraf. Hozir bu UC'ni hammasiga yangi chiqqan MKni ko'rgansizlar hammalaring. Ancha bo'ldi chiqqaniga. Mana shu MKni sizlar bilan birgalikda ochib ko'ramiz. Video yoqsa like, подписка bosasizlar и обязательно kommentariyaga xohlagan kommentariyalaringni yozasizlar и kommentariyalaring tagiga o'zlaring IDlaringni yozib qo'ysalaring, eng ko'p like yiqqan kommentariyaga men o'zim RP olib beraman и плюс bitta samolyot tashlab beraman. Поэтому kommentariyaga yozamiz, парни. Nimasa yangi chiqqan MKni open case qilamiz. Bilasizlar, men faqat aytaman, men номер 1 open casechiman, omadli open casechiman desam ishonmaysizlar. Bugun mana yana bir marta isbotlashga harakat qilaman. Поэтому tomosha qilamiz, братишка lar. Так. Case. Qizuvni bo'ylayapti ya hozir reklamasi. Qizuvda типа, to'g'rimi? Типа qizuvda, to'g'rimi? Типа qizuvda. Но menga нахуй qiziq emas bu. Kim bilmasmidi bu narsani? Menga нахуй qiziq emas bu narsa. Nimasa? Birinchi o'ntalikdan boshlaymiz. Birinchi o'ntalik без пропуск, по-моему, или пропуск, без пропуск, не знаю, короче. Пропуск bilan Ayo, без пропуск. Хорош, хорош, хорош. Birinchi o'ntalikdan hozir material yoki MK tushiramiz, birodarlar. Birinchi краска yo 10 ta moneta, хорош, хорош. Ona bitta moneta, мусор, мусор, мусор. Yana bitta moneta. 10 ta moneta ber, братишка. Хорош. Kerak emas qolgani, ey, kerak emas qolgani. Хорош, yana 10 ta moneta. Ne? Uni bersangchi endi, братишка. Ma, братишка, MKni berib yuborsa-da shu. Bitta yana 10 ta, без пропуск. Давай endi, братишка, iltimos. Soch muncha ketdi uning. Kallamdan kattarib ketdim sochim. E? Ha, yo'q, краска ekan. Yo'q, народ qo'rqib ketdi, помочи. Va o'ntalikdan ber, monetga bersang, iltimos sendan, братишка. O, хорош, yana o'ntalik, давай. Bersangchi endi. Ma deb MKni berib yubor, qaytib ochmaysan keysni. Ma deb MKni berib yubor, shunday menga подарка qilib yubor MKni. Yana o'ntalik mana. Ikkita пропуск bilan bo'ladi. Давай, братишка, tushsangchi. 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 O, бля, voy, бля. Parashyutni nima qilaman? Qani berdi? Qanday пропустить animatsiya? Ikkita o'ntalik, ha? O! Vau, ne? Ikkinchi o'ntalik, ha? O! To'xtanglar bunday. Ya! Qayta o'ntalik uchun пропуск bilan ёбана рот. Нихуя bermayapti, нихуя. Yana bermasa hozir qo'yib qilardim lekin. Shu buni 50-chisimi? Yo'q, bu 60 ебать, 60. 60 ta уже hech narsa bermayapti. Klemni ber. Klemni ber. Klemni ber. Voy bilan, hozir men shunday kelaman. Shunday. Mana yerga chiq. Nima bu? Qizuv emas. Yo'q, qizuvmi? Qizuv emas. Mana shunday qilib oching. Bu narsa beradi o'zi, chek. Давай, MK, MK, MK. Shlem, kostyum, MK bo'ldi, qolgani kerak emas. Yo'q. Shlem dedim, shlem tushdi, birinchi. Shlem dedim, shlem tushdi, shlem dedim, shlem tushdi. A, a. Везучий парень manda, nima qilay endi? Везучий bo'laman shunaqa. Shlem desam shlem tushadi. Lekin juda MK desam MK tushmayapti, ёбана в рот. МК, давай. Шлем qani bittaga ko'raychi. Ana yangi шлем. Vu. Mana buni jalab quyon deb o'ylasam, eshak ekan-ku jalab. Осёл boy, сука. Jalab, man eshakni quyon deb yuribman, ey. Нахуй kerak manga bu шлем jalab. Quyon emas, eshak ekan, сука. Осёл boy. МК ni ber endi. МК ni ber, bo'ldi, boshqa narsa so'ramayman. МК ni bersangchi. Bitta МК berish qiyinmi menga? PUBG, братишка lar, bitta МК. Mana uchun ma deb ataverish qiyin. O, bitta. O. O, бля. Mana ekan nechta bo'ldi? 173 ta. 172 mana nechi pul bu? Qimmat ekan, uch yo'qmi, e? Kostyum mana. Так, маска нормальный ekan. Mana maska tushsa ancha bu. Не подведи, МК! МК! Iltimos, МК jon. On. Ебем, бля. Yo'q. Jalla, осёл boy ебаный. Nima kerak menga bu? Man nima qilaman? Buni muncha menga осёл kallasini beryapti. Bilaman, mani осёл boy deyishadi. Ну, jalla, bunaqa darajada унижать qilish kerak. Mani babbi, iltimos, jalla. Hammadan что, заебал bo'ldim. Sam qo'lidin, сука, man. Осёл nimaga? Bitta ham bermayapti. Хорош. Четкий, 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 gap yo'q. Gap bo'lishi mumkin emas. Gap bo'lishi mumkin emas. Хорош, хорош. Zo'r, zo'r, лучший, просто лучший кейс. Umrim buni bo'lib eng yomonim kelmagan кейс mana shu кейс bo'lsa kerak. Ha, 4100 bor, mayli. Uramiz ham. Топ, просто топ. Voy, qarang. Voy. 10 100 ga hech narsa tushirolmasam, МК tushirolmasam 10 100 ga. Бай, такой позор, такой позор. Iltimos, ber. Даже материал ham tushirmadim, bolalar, hujjat qildi, даже материал. Материал bermadi hali. Voy, блин. Voy, блин. Ko'zimga ko'rinmay qaytdi. Internetni ochib o'tiraman. Normal narsa bersangchi, o, хорош untalik. Ne, chummo. Chummo. Chummo, og'a yana. Chummo! O'ntalik пропуск. 1900 yo'qoldi, jalab. МК ni ber. Iltimos. Mana 30 ta o'lcham, 30 ta endi ishda одноразка. Iltimos, МК ni ber, братишка. МК ni ber, to'rtta qilib qo'y МК ni, пожалуйста. МК ni bersangchi, МК shunchalik проблема mi berishi, bittalik монетка berib yotibdi jalab. Bittalik монетка. Хорош, untalik, нормально. Hozir ikkita материал olaman, всё, jalab, skip, tamom, tugadi. GG уже, GG. Oy, бля, oy, бля, oy, бля. 40 ta. 170 ta. Mana bu yerda nima bergan? Позор, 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 какой-то позор. Ko'p. Nima, kiramiz, materialni olamiz. Chunki materialdan boshqa hech narsa bo'lmay qoldi o'sha yerdan. Ha! Mana shunaqa eng ебанутый open case mana shu bo'ldi. Mana uni olamiz. Bu yerdan chiqamiz. Хорош, хорош, хорош. 3 ta materialimiz bor. 3 ta materialni nima qilamiz, bilasizlarmi? Skrilgan ko'taraymiga. Skrilga bir qanaqadir хуёвый da, ёбана в рот. Kerak ko'taraymiga? Yo'q, kerak ham ko'tarmayman. 5 qo'yaymi гроза ni. Гроза ni ham 5 qo'yaman. Жалко что-то гроза ga. Nima qilsam bo'ladi? Bu full, bu full. Долбоеб нормально yetadi full bo'lsa ham. Keyin full M24 full emas. Mana bu ебан yetti qiyim kelmayapti bu мусор da. Kerak. Auk. Augimni 3 qilib qo'ysam bo'ladi hozir. Skarelka, mini ikkinchi. Mini ikkinchi qilib qo'yamiz, mayli. Minigimiz ikkinchigacha kuchaydi. Переработать. Осёл bo'yda ishlaymi qani? To'xtanglar, mana ochib yuboryapti. Одиночный. Zo'rg'a tushib qolsang, hozir mana qo'yasizman. Yo'q. Tushmaydi-da, tushmaydi-da, ёбана в рот, tushmaydi-da. Mana shunaqa mana. Хуёвый open case bo'ldi bu safar. Bugun что-то omadimiz kelmadi. Xudo xohlasa, narigi safar keladi degan umiddamiz. Спасибо за то, что посмотрели этот видео, open case. Rahmat hammalaringga, от души hammalaringga yaxshi ko'raman, парни. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Искренне yurakdasizlar. Люблю вас. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Также лайк va подписка bo'lishni esdan chiqarmanglar. 250 mingta bo'lishimizga ozgina qoldi. Juda ham tezlik bilan tepaga chiqyapmiz, ko'z tegmasin. Kommentariyada o'zlaring xohlagan gaplaringni yozib qo'yinglar, pastga IDlaringni yozib qo'yinglar. Kim kommentariyasi ko'p like qilsa, o'shanga samolyot ERP. Hammalaringga omad, парни, hammalaringni yaxshi ko'raman. С вами Aslan Boy и bugungi open case egasi Asyol Boy jallat.